Assalomu alaykum. Hormanglar. Vau. Havo sal bosh og'ritadigan havo bo'lyapti. Lekin biz qattamiz topinglarchi. Olim polvon filialiga keldik. Mana hozir Olim polvon mana korobkalarni taxlab qo'yishdi. Ketma-ket mana yopib yotishibdi. Ichkarida ham ikkita tandirimiz bor. Sizlar uchun xizmatdamiz. Mahallaga dastavka tekin, o'sha har doim aytganimdek, mana shu yaqin atrofga mahallaga dastavkamiz tekin. Somsalarni mana hozir chiqarib yotishibdi. Somsa bormi o'zi qolgan? Qani? Ozgina somsamiz bor ekan, lekin mana hozir yana yopishyapti. Qaynab turibdi mana, hozir uzgan bilan. Bolalar tandirlarni tayyorlab, cho'tki qilishyapti. Hozir yopishsa yana ko'rsatib beraman. Olim polvon filialiga kelsanglar, o'tirib yeydigan joylarimiz ham bor. Bemalol mazza qilib kelib o'tirib ham yeb ketsanglar bo'ladi. Mana ichkarida odamlar o'tirishibdi. Hamma narsalar bizdan bor. Hamma narsalar.